Klinroq Nexia bir so'raganlarga yuborib qo'yamiz, akalar. 99 ishlab chiqarilgan, lekin puli juda ham yengil. Badanlari mana tinch turibdi. Размер lari ham zo'r turibdi, akalar. Hozir o'tamiz, aka. Чехол полик qilingan. Mana. Propan gazi bor. Akamiz motorida, коробка sida ishi yo'q deyapti. Размер holatlari so'ng. Qiziqana mashinami? Bor aka, topamiz. Propan gazlari bor ekan mana. Sons. Holatlari. Akamizni 1800 dollarga ko'ndirib qo'ydik. 1800 dollar. Aka, telefon raqami aytaylik. 97lik. 97lik. 311. 311. 91 48. 91 48. Qayerda mashinasi? Navoiyni. Navoiyni mashinasi. Документ qancha mitami? Ichida bitadi, ichida bitadi. Xullas, motorida, коробка si ishi yo'qmi? Yo'q, ishi yo'q, umuman. Haydaydi faqat. Faqat yursin. Bo'ldi. Akalar, puli yengilroq Nexia bir so'raganda yuborib qo'yamiz. 1800 dollarga akamizni ko'ndirib qo'ydik. Qarshi mashina bozordan. Nexia bir so'raganda yuborib qo'yamiz, akalar.